Farg'ona viloyatida limon yetishtirish hajmi ortmoqda. Uchko'prik tumanidagi 5 ta mahallada limonchilik asosiy driver sanaladi. Ayni kunlarda mazkur hududda limon eksporti jarayonlari qizg'in pallada. Muxbirimiz ayni manzildan xabar beradi. Uchko'prik tumani Katta Qashqar mahallasini limonchilar mahallasi deyishadi. Tumanda 52 ta mahallaning 30 tasi ishsizlikdan xoli hududga aylangan bo'lsa, Katta Qashqarda birinchilardan bo'lib ishsizlikka barham berilgan. Bunga mahalladagi mavjud driverlar, limonchilik, nonvoychilik, yog'ochga ishlov berish yo'nalishlarini rivojlantirish, oilaviy tadbirkorlikni kengaytirish orqali erishildi. Mahallada mavjud 1367 ta xonadonning 854 tasida limon yetishtiriladi. So'nggi yillarda nafaqat limon, balki mandarin, apelsin kabi sitrus meyvalar yetishtirish, shuningdek ko'chatchilik ham yaxshi rivojlanmoqda. Mahallada yashovchi Inobatxon Nazarovaning 20 sotixli issiqxonasi bor. Bu oila a'zolari sitrus meyvalar va ko'chatlarni yetishtirishning hadisini olishgan. Xonadon egalari joriy yilda 100 million so'mdan ortiq ko'chat sotishdi. E'tiborli jihati, bu yil limon orasida sholi ham yetishtirildi. Katta tipilsamizdir, ratini ikki qatorga aylantiruvdik bu yil. Ochiq maydon qolib ketdi, sholi ekdikda. Sholi juda zo'r bo'ldi. Sholi sir suvlikni yoqtirar ekan, limon ham meyvalari ham rosa katta katta bo'lib yaxshi bo'ldi. O'zimiz limonni yetishtirib, hammadan olib, atrofdan olib limon eksport qiladigan bo'lib ketdik. Mana shu yerga to'la mandarin ko'chat qildik birinchi. Tuna bo'lib, keyin mandarin apelsinga ham o'tib ketdik keyin. Inobatxon Nazarova oila a'zolari bilan limonchilik kooperatsiyasini tashkil etgan, mahalladoshlari bilan birgalikda limon yetishtirib, qo'shni davlatlarga eksport qilmoqda. Katta Qashqarda bunday kooperatsiyalar talaygina. Eng muhimi odamlar yaxshi daromad topishyapti. 854 ta xonadonlarda eng kam 2 sotiqdan 6 sotiqgacha limonariyalar tashkil qilingan. Kooperatsiya tashkil qilinib, aholidan limonlarni yig'ib olib, Rossiya, Qirg'iziston davlatlariga eksport qilinadi. Bitta xonadondan eng kamida 1 tonnadan hisoblaganimizda ham bizda 800 tonnadan ziyod bir yilda limon yetishtiriladi. 700 tonnaga yaqini eksport qilinadi. Mahallada 242 nafar fuqarolarga ijara asosida auksion orqali 38.1 gektar yer berilib, dehqon xo'jaliklari tashkil qilindi. Bu yerlarda ham katta hajmli issiqxonalar barpo etilib, sitrus meyvalar yetishtirish, qator oralariga 90 bosli ekinlar ekish yo'lga qo'yilgan. Meva, sabzavot va poliz ekinlari, dehqon xo'jaliklari, tomorqa yer egalari, kooperatsiyalar, o'simliklar karantini va himoyasi bo'limi mutaxassislarining o'zaro hamkorligida yetishtirilyapti. Parvarishlash boshlangandan biz inspektorlarimiz buni nazorat qilishni boshlaydi. Bunga tushiladigan zarar ko'rindalarini oldini olish, kimyoviy ishlovlarni me'yorlarida o'tkazish inspektorlarimiz tomonidan nazorat qilib boriladi. Buni fitosanitar tozalik laboratoriya tekshiruvi o'tkaziladi. Sertifikatni rasmiylashtirilgandan keyin eksportga yo'naltiriladi. Aytish kerak, Farg'ona viloyatida 2023 yilda 1169 tonna limon eksport qilingan bo'lsa, 2024 yilning shu kuniga qadar 1200 tonna limon xorijga sotildi. Bunday natijalarga yurtimizda amalga oshirilayotgan mahallalar driverlarini rivojlantirish, oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, aholi tomorqalarida mahsulot yetishtirishni ixtisoslashtirish va tomorqa hamda dehqon xo'jaliklarini kooperatsiyalarga biriktirish borasidagi islohotlar tufayli erishildi. Asosiysi, ishsizlikdan xoli hududlar ko'lami kengaymoqda. Odamlarning esa daromadi ortyapti.